Assalomu alaykum aziz do'stlar va bo'lajak biznesmen dehqonlar. Bugun sizlarga ajoyib pomidor urug'i Cinto F1 navi haqida biroz ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman. Bu navdagi pomidorlarni O'zbekistonda topsa bo'ladimi degan savolga ha, albatta O'zbekistonda topsa bo'ladi degan javobni ham beramiz. Cinto F1 navi kelib chiqqan joyi Gollandiyani Rizik One kompaniyasi ishlab chiqargan bo'lib, hozirgi kunda dunyo bo'ylab juda ko'p joylarda keng tarqalgan. Bu pomidor sifati, mazasi, go'shtliligi, salatbobligi hamda ajoyib ta'mga ega bo'lganligi tufayli eksportbop. Sizlarga ham mana shu Cinto F1 navini ekishlari tavsiya qilgan bo'lardik. Xudo xolasa o'zimiz ham bahorga shu urug'ini ekamiz degan umiddamiz. Endi bu Cinto F1 o'zi haqida gaplashadigan bo'lsak, bu Cinto F1 asl gibrid urug' pishib yetilish davri 90 kun, 100 kun hisoblanadi. 1,80-200 gram og'irlikda bo'ladi. Yaxshilab qarasangiz, 225 grammgacha ko'tariladi. Mevalari yorilmaydi. Qisqa internatlik o'simlik hisoblanadi. Bu o'simlikni asosan issiqxonalarda yetishtirishni tavsiya qilinadi. Hosilni erta yetishtiradi. Katta mevalik pomidor bo'lib, turli xil sharoitlarda barqaror natijalarni namoyish etadi. Butun vegetatsiya davrida yuqori meva to'plashga ega, issiqxonalarda juda yaxshi natijalar va yuqori hosil beradi. Bu gibrid Cinto F1 navi ajoyib ta'm beradi va ajoyib shakl bilan ajralib turadi. Ular dala sharoitida ham yaxshi rivojlanadi. Quyoshni binafsha nurlariga o'ta bardoshli, o'ta qizigan paytida nematod, vertikulyoz, tamaki mozaikasi virusi hamda kalados pariozga moyil emas. Bitta shonasida 6dan 9tagacha hosil tugadi. Bir vaqtda o'zida bitta shonasini qizartirish qobiliyatiga ega. Ishlab chiqarilgan joyi boya aytib o'tganimizdek, Gollandiyaning Rizik One kompaniyasining urug'lari. Ko'chatlarni yerga ekish uchun ko'chatlarni maqbul yoshi urug' ekilgan kundan 45-50 kun o'tgandan keyin ekiladi. Mevasi yumaloq shaklda, qovurg'asiz va zich bir tekis. Rangi qizil, poyasida yashil dog'lari bo'lmaydi. Baland bo'ylik, tanasi baquvvat, kasallikka chidamlik bo'ladi. Ertagi serhosil noaniq pomidor duragayi hisoblanadi. Past haroratda ham juda yaxshi o'sadi. Ildiz poyalari baquvvat, tanasi kuchli o'simlik hisoblanadi. 18dan 30 gradusgacha bo'lgan oralikda o'zini juda yaxshi his qiladi. Katta va yapaloq, rangi to'q yashil tusga ega. 2ta yoki 3ta barglardan keyin hosil tugadi. Tanasi teplitsada ekilgan bo'lsa, gullarini changlatuvchi ari yordamida yoki maxsus suyuqlik orqali changlatiladi. Har bir shonasida 6ta 9tadan xamak tugadi. Shonasini 10ta 12ta bitta shonasi 2-2,5 kilogrammgacha meva berishi mumkin. Ildizdan va barglardan oziqlanadi. Ildizdan beriladigan ozuqa ko'proq go'ng, chirindi, turpoq, qum aralashmalari hisoblanadi. Kaliy, kalsiy, magniy va mineral o'g'itlar beriladi. Agar siz uy sharoitida bu Cinto F1 urug'ini ekadigan bo'lsangiz, o'rtacha holatda qaraydigan bo'lsangiz, 5 kilodan 7 kilogacha hosil olasiz. Agar standart sharoitda qaraydigan bo'lsangiz, 8-10 kilogacha hosil olish mumkin. Sizlarga berib borayotgan ma'lumotlarimiz foyda beradi degan umiddamiz. Agroolam kanali sizlarga mo'l ko'l va barokatlik hosil tilaydi. Ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib bizlarni xursand qilasizlar degan umiddamiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang, chunki bizni berib borayotgan ma'lumotlarimiz sizlarga yetib borib turadi. Kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Keyingi roliklarimiz aynan sizning fikringiz bo'yicha ham bo'lishi mumkin. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Bizlarni kuzatishda davom eting.